Audio Jungle. Assalomu alaykum do'stlar. Bugungi kunda har yili dunyoning turli burchaklaridagi sotilish darajasiga ko'ra eng ommaviy yuk mashinalari reytingi tuzib boriladi. Buning sharofati bilan esa ma'lum bir modelning qanchalar talabgir ekanligini aniq aytish mumkin. Bizning navbatdagi videomiz ham dunyodagi eng mashhur 10 ta yuk mashinasi haqida bo'ladi. Boshladik. Scania R. Bu mahsulotni uzoq masofaga tashib yuradigan yuk mashinalari seriyasi bo'lib, Scania kompaniyasi tomonidan 2004-yildan beri ishlab chiqariladi. R seriyasidagi yuk mashinalari o'z vaqtida mashhur bo'lgan 4 seriyadagi mashinalarning konveyerdagi o'rnini egalladi. Ushbu modellarning tashqi jihatdan bir-biridan farqi deyarli mavjud emas, ammo yangi versiya dizayn borasida kichik o'zgarishlar bilan to'qnash kelgan. Uning qatnov sifatlari bilan bir qatorda kuch agregatlari samaradorligi ham oshirildi. Mashina shassisi avvalgi mashinaga nisbatan anchagina yengillashgan. Bu esa pnevmatik ilgakning 4 nafar baloni sharofatidandir. Mashina o'zining samaradorligi bilan ajralib turadi va yoqilg'i uchun ko'p pul sarflamaydi. Qurilmaga o'rnatilgan dvigatel hajmi 12,7, 15,6 va 16,4 litrli bo'lishi mumkin. Quvvati esa 400 ot kuchidan 730 ot kuchiga qadar yetadi. Yuk mashinasi 12 bosqichli transformatsiya yordamida o'ta aniqlik va ishonch bilan ishlaydi. Volvo FM. Mazkur yuk mashinasi Volvo FM7, 10 va 12 avtomobillari o'rniga ishlab chiqarilgan. Uni uzoq hududlarga qatnash, magistral va shahar safarlari uchun mos bo'lgan universal yuk mashinasi sifatida e'tirof etish mumkin. Mashina har qanday transport vazifalariga osonlik bilan moslashadi. Mashinaning ko'p funksiyalilik jihati esa keng modifikatsiyalar va mashina komplektatsiyasi hisobiga ta'minlangan. Shassi to'plami turfa g'ildirak shakllari, jumladan 4x2 hamda 8x4 gacha bo'lgan o'lchamlarga mos tushadi. Turli ramalar, pnevmatik ilgak, ko'prik, quvvat o'rnatmalari va kabinalar turi ham e'tirof etishga arziydi. Yuk mashinasiga o'rnatiladigan asosiy dvigatelning hajmi 9 litrga tengdir. Quvvati esa 380 ot kuchini tashkil qiladi. Bundan tashqari unga eski modellardan bo'lgan va hajmi 12 litrni tashkil qiladigan dvigatel o'rnatsa ham bo'ladi. Mashinaning maxsus bosim ko'rsatkichlari 36 tonnani tashkil qiladi. Hyundai HD78 o'rtacha o'lchamlar va bir necha tonnalik og'irlikdagi mazkur yuk mashinasi 2000-yillari bozorlarga sotuvga chiqarilgan. Vosita o'tgan asrning 60-yillarida ishlab chiqarilgan HD65 modelining mukammallashtirilgan namunasi hisoblanadi. Keyinchalik uning modifikatsiya qilingan yangicha ko'rinishlari ham chiqarildi. HD78 modelidan avvalgi mashina HD72 sanaladi. Mazkur modelning o'ziga xos sifatlari qatorida uning yaxshilangan yuk ko'tarish imkoniyatlari, qo'llanish ko'lamining kengroqligi va mukammallashtirilgan texnik sifatlarni sanab o'tish mumkin. Mashina bir necha kuzov ko'rinishlariga ega bo'lgan universal qurilma hisoblanadi. Uning kapoti ostida hajmi 3,9 litrga keladigan 2 turbinali dizel motori o'rnatilgan. Motor quvvati 140 ot kuchini tashkil qiladi. Aylanish daqiqasi ko'rsatkichlari esa 380 Nm ga teng. Scania G. Ushbu yirik tonnalik yuk avtomobillari oilasi bir qator vazifalarni bajarish maqsadida ishlab chiqilgan. Bu esa konfiguratsiyalarning keng tanlovi sharofatidandir. Ular magistral safarlari bilan bir qatorda yuk tashish operatsiyalari, og'ir ishlarni bajarish uchun mos keladi. Mashina murakkab iqlim sharoitlari va yo'llarda ham ishlashi mumkin. H seriyasidagi yuk mashinalari 2007-yilda paydo bo'lgan. Shundan buyon u juda ko'p marta o'zgarishlarga duch keldi. Yuk mashinasining maksimal darajadagi og'irlik ko'rsatkichlari 40 ming tonnaga qadar yetishi mumkin. Qurilmaning yuragi esa silindrli dizel agregati bo'lib, uning ishchi hajmi 13 litrni tashkil qiladi. Vosita turbo tizimi
to'g'ridan to'g'ri quvvatlanish imkoniyati va interkuler bilan ham jihozlangan. Scania G bazasining Lezovoz uchun ham quvvati 480 ot kuchiga ega bo'lgan kuchliroq dvigatel taklif etilgan. MAN TGS yuk mashinasi asosan qurilish ishlari va yuklarni o'rtacha uzoqlikdagi yo'llarga tashish uchun mo'ljallangan. Avtomobil barcha tiyagachilar kabi kompaniya tomonidan turli modellar bilan taqdim qilinmoqda. Mashina shassilarining ham turli versiyalari mavjud. Ularni mijozning istaklaridan kelib chiqqan holatda o'rnatib berish mumkin. Mashina bir necha xil turdagi dvigatellar bilan ishlay oladi. Ular orasida 6 silindrli, hajmi 15 litr va quvvati 320 dan ortiq 420 ga yaqin ot kuchiga ega bo'lgan motorlar ham bor. Maksimal aylanish daqiqasi esa 1600-2100 Nm tashkil qiladi. Dvigatelning ikkinchi namunasi hajmi 12,4 litrga teng, quvvati 480 ot kuchi, maksimal aylanish daqiqasi 2300 Nm tashkil qiladi. Qolaversa bundan ham kuchliroq motor turi mavjud bo'lib, uning quvvati 540 ot kuchiga tengdir. Maksimal darajadagi aylanish daqiqasi 2500 ming Nm ga teng ekanligi aytiladi. Scania P 2004-yildan beri sotuvda mavjud bo'lgan yuk mashinalari seriyasi hisoblanadi. Ushbu avtomobillar yuklarni shahar ichida va uzoq masofalarga tashib yurish uchun mo'ljallangan. Bundan tashqari uni qurilish ishlari va shahar xo'jaligida ishlatish ham mumkin. Kabinaning kalta varianti ichidagi yotoq o'rni 1710 mm ga teng bo'lib, ichki balandligi 1500 mm ni tashkil qiladi. Uzunlashtirilgan namuna esa 1990 mm lik yotoq o'rniga ega bo'ldi. Kuch agregatlari to'plami 5 va 6 silindrli ko'rinishga taqdim qilingan. Ular o'zining yuqori samaradorligi va 420 ot kuchiga teng bo'lgan quvvati bilan ajralib turadi. Motorlarning turli tumanligi esa aniq maqsad va foydalanish yo'nalishlariga ko'ra individual tarzda mijozning o'zi tomonidan tanlanishi mumkin. MAN TGX Diqqatingiz markazidagi ushbu mashina yuklarni nafaqat ma'lum bir mamlakat, balki chegara ortidagi o'lkalarga tashib borishi ham mumkin. MAN TGX ning 3 xil turi taqdim qilingan. Bu kabi qurilmalar bir necha turdagi dizel dvigatellari bilan ham ishlashi mumkin. Ulardan biri hajmi 10,5 litr, quvvati 360-440 ot kuchiga teng bo'lgan motor sanaladi. Bundan kuchliroq bo'lgan namunalardagi ish hajmi 12,4 litr, quvvat ko'rsatkichlari esa 480-540 ot kuchiga tengdir. Bularning barchasini komplektatsiya va yuk mashinasining versiyasiga qarab belgilanadi. Yuk mashinasi ichiga o'rnatilajak uzatmalar qutisi yoki 16 bosqichli mexanik yoki 12 bosqichli avtomat bo'lishi mumkin. Mercedes-Benz Actros Mercedes-Benz kompaniyasining yuk mashinalari bo'limi 2008-yil boshlarida Mercedes-Benz Actros avtomobilining 3 avlodini yaratish ishlarini boshlagan edi. Uning konstruksiyasida 37 nafar turli ko'rinishdagi yangiliklar paydo bo'ldi. Ular texnik tuzumlar bilan bir qatorda mashinaning tashqi ko'rinishiga, shuningdek kabina interyeriga ham tegishli edi. Bu turdagi yuk mashinalari odatda magistral yuk tashish maqsadlarida, qurilish ishlarida qo'llaniladi. 3 avlod uchun kuch agregatlari sifatida V ko'rinishdagi 6-8 silindrli dizel dvigatellari ilova qilingan. Mashinaning 6 silindrli motor ishchi hajmi 11,9 litrga teng va bir necha xil variantlarga taqdim qilinadi. Quvvati esa 320-476 ot kuchiga tengdir. 8 silindrli motor hajmi 15,9 litr, quvvati 510-598 ot kuchini tashkil qiladi. Motorlarning har bir varianti bilan 12 hamda 16 bosqichli power shift transmissiyalari birlashtirilgan. Ularning barchasi avtomat holatda boshqariladi. DAF XF yuk mashinalarining ishlab chiqarish payti 2005-yilga taqaladi. Shundan beri oradan anchagina vaqt o'tdi. Bunga qaramasdan avtomobil hamon mijozlar orasida yuqori talabni keltirib chiqarmoqda. Mashinaning umumiy og'irligi
18-26 va 32 tonnagacha bo'lishi mumkin. Ikkita o'qli va shassili mashina g'ildiraklar asosiga ega bo'lib, 4.2 va 6.9 metrli diapazonda. 3 o'qli versiya esa 3.1, 4.5, 10,5 metrli diapazonda ishlaydi. 4 o'qli mashinalarda bu ko'rsatkich 4.8 metrga teng. Tegachilar masalasida kelsak, ularning g'ildirak asosi faqat 3.6 metrga tenglashishi mumkin. Mashina o'z turidan kelib chiqib turli dvigatellar bilan ishlay oladi. Misol uchun, zamonaviy mashinalarning aksariyat qismi dizel yoqilg'isi bilan ishlaydi. Ularning hajmi 12.9 litr va quvvati 410, 460 va 510 ot kuchiga teng. Ushbu yuk mashinasi ham odatdagidek 16 bosqichli uzatmalar qutisi bilan jihozlangan. Volvo FH yuk mashinasi avvalo magistral yuk tashish ishlari uchun mo'ljallangan. Avtomobil egar tiyagichi sifatida taqdim qilingan bo'lib, u umumiy og'irligi 60 tonna bo'lgan avtopoyezd tarkibida ham ishlashi mumkin. Asosiy kuch agregati sifatida esa 12.8 litrli 6 silindrli dizel dvigateli taqdim qilingan. U turbomagnitotel va maxsus sovutgichlarga ega. Mashina 4 xil variantda taqdim qilingan. Ularning quvvati 400, 440, 480 va 520 ot kuchini tashkil qiladi. Bundan tashqari dvigatel orasida quvvati 420, 460, 500 va 540 ot kuchiga teng bo'lgan variantlar ham bor. Dvigatel bilan birgalikda 9 yoki 11 bosqichli mexanik ko'rinishlardagi uzatmalar qutisi, qolaversa zamonaviy avtomatik iShift transmissiyasi hamda Volvo tomonidan ishlab chiqilgan Powertronic avtomatik uzatmalar tizimi ishlaydi. E'tiboringiz uchun rahmat do'stlar. Keyingi uchrashuvlarga qadar omon bo'ling. Video haqidagi fikrlaringizni izohlar orqali kutib qolamiz. Ko'rishguncha